Hayot qo'shig'in boshlar, atrof kuyga hamohang aruz, ta'zimaylar bag'uroh toshlar. Salom bahor, assalom Navro'z. Avvalambor assalomu alaykum aziz vohadoshlarimiz, hurmatli hamkasblarimiz, aziz ijodkorlar. Bugun vohamizda azaliy va abadiy Navro'z ayyomi o'zgacha ko'tarinki kayfiyatda, fayzli kun dasturida jonli tarzda yuz ko'zlarimiz bilan shukronamizni, motivatsiyamizni xalqqa, elga ko'rsatgan holda bugun mana shunday bir ajoyib bayramona dasturning guvohi bo'lmoqdamiz. Shunday ekan, mana shu kunga biz ajoyib tuhfa bilan keldik. Kamina bugun bir guruh ijodkor yoshlarimni o'zimga hamroh qilib bayramona o'tkazish uchun bugungi vaqtimizni yanada fayzli kunning fayzini muxlislaringizga ko'rsatish maqsadida.